Sana dushmanim minor, mana dushmanim hamma. Manga mos raqib hali tushmadi, ha. Papa Kul mani yutgan edi, lekin man qaytdim, Feniks qushman axir. Bilasanmi nega bu battledaman? Hayotda hech narsa kelmadi qo'limdan. Ko'p narsa qildim, yoqmadi, bo'lmadi. Mana qaytdim, o'zing chiqding birinchi yo'limda. San man kabi bir kun ketasan va ketdim deb har kun yangi reja tuzasan. Qarasandan boshqa hammani bordir ertasi, yana man kabi san ham va'dani buzasan. Mandan battar raqib tomon otilib, mandan ham arzon pullarga sotilib, qaytasan battlega ana shu paytda man aytaman: welcome, o'z baxtini qotili. Borib uzr so'ra Arrangerdan, u sandan yuqori darajada. Nega san u bilan battleda eski qatorlar bilan finalda sanga nima bor o'jalab? Hurmat talab, сука, hammani aldab, asli uvol sanga bu martaba. Sani chempion qilganman, xato qilganman, nega mana jangda yana bir martaman? Manga похуй sanda qanaqa stil, похуй yana bor kimlarda qasding. Agar hozir manda Lolo bo'lganida, bir daqiqaga ham yaramasding. Umringni yarmini manga qarshi battle tekstingni yozishga sarflading nu. San uchun mani bir hafta yozgan qatorlarimdagi hamma harflading nu. Bugun sanda qanaqadir jumlachalar bilan bo'ldi befoyda hamma hujumlachalar. Mana man bilan birga qalban Linverno, san bilan Venom jinvachalar. Ma'nosi nima bu taxallusingni? Instar qanaqadir yulduz ichidami? Ko'rinmay ketasan hayot nur taratsa, san uchun bir umr kunduz ichida. 5 yildan beri o'zim bilan o'zim raqib bo'lib har kun kurashaman. Man bilan birga hasadim yashab ketdi, mani tashlab hayot nur yashamadi. Agar imkon bo'lsa, 16 yoshli o'zimga man maslahat ulashaman. Bugun aniq bilaman, unutmasan ham, hayotda rohati bu nashaman. Ko'rdim hammasini, bo'ldim davralarda to'rda ham, masalan, to'ru qafasida to'ldi bag'rim, ba'zan bo'ldi aza, o'ldi yaqinlarim so'nggi yo'lda hammasidim, o'zimda emas edim man. Har doim nimalarnidir ta'sirida, hamon hayot bilan yosh tanishgayiz, xabari bor million ta'siridan. Bilaman bu fanatim yarasin, bugun man haqiqatga tik qarasam, o'zim qurgan chala qasrda umrbod o'zim qirol, o'zim asir edim. Bilaman bu yaratilgan asar, ma'nosi hayotga qaratilgan asli. Agar man harakat qilganimda, hatto taqdir o'z so'zini aytolmas edi. Mana qo'ldan kelganicha tarbiya qildim, manga hayotdan har kun zarba yiqildim. Man ham sanga o'xshab mensimaganlarim o'rinni egalladi hayotda, ko'rdim, bildim. Manga kelgan takliflarni soxta deb man bariga tupurdim. Tasavvur qil, mani dushmanlarim tinmay yugurdi, man esa bir joyda turdim. O'zimga yengildim, o'zimga yutqazib, o'z taqdirimni o'z qo'lim bilan yana o'zimga tutqazib, oxir oqibatda mani fanatimni o'zimga teng bildim. Olam panohidim sandan oldinroq, mandan xavotir olgan hamma qoldi lol. Taxtu ravonga san da'vogar, zarbali havoga kel unda mandan oldivor. San man kabi bir kun kelasan, bu qasrda bir umr zindonband bo'lasan. Unutma, agarda yashaging kelsa, man o'lganimda man bilan san ham o'lasan. Final. Yetib keldim bu yerga reja bilan ataylab. Har raundda panchlarim teja bo'lardim война. Kutganmiding raqib tuni kun tayyorlan. Revansh bu so'z запрет, qani tik qara ko'zimga, man tayyorman. Hali trek boshlanmadi. Yeah. Har raund man uchun bo'ldi final. Har raund man uchun bo'ldi final. Raqiblarim birma-bir orqasin qiynardi. Darajam ko'rsatib berganda farqsan. O'rningni topding, bu tartibma tartib. Raqibni beraman parchalab, aljiramasdan gapir, yutaman o tartib revanch. So'rama yegansa bir bora kamlik qilsa, сука, ber endi poyimga kachni. Yana mana qamrab oldim. Bitta mani tarafdorlarimni tanib oldim. Ha, tepada boqaman dema ta'lim ol bola, bu holatida ham uni talib oldim. Va yasab oladi hammasi Gannibal. Ko'chani yoqmaga sanga bazaybal. Uchi bu har bitta raundida flow otasiga panch. Qo'limga tushding bugun paybat qilaman. Har bitta qatorida haybat. Mani trekimda andoza olar yiban. Buni bir marta yutqizgan yetmagani menga qarshimga chiqqani ko'tarib funny. Ey musor, bu battle ma'ni davri, man ko'rsataman darajasini panika qilma bitch. Atashadi bari katta deb mani. Sanam oldi harakat qilib ol. Erishadiganing sani mani poyim, o'rganadiganing ko'pingga man kifoya. Sani даже ovozing o'zingniki emas, menga to'g'rila sen sanda nol g'oyadan nol. Ko'rsatadi bugun sanda balans amalda master massan xayolparastsan ol. Cover berib minor trekiga so'ng beef qiladi bu долбоёб fanatsimon. Og'zingga tupurdi ham sani asl beting ochib beraman shaxsan mutak. Qaltira erkak emassan, battledan so'ra sinot mashshoqsan. Mani hududimga qadam bosma, battle battle zona hozir mani davrim vektor. Sani holating menga qarshi beef qilgani ham senga ruxsat etardi. Ojizsan. Fatality holatida ko'miladi qarataman yerga buni tanasini qonatib bo'laman raqibim uchun bu tepadagi deputasin garalda o'tib ketaman bolani zo'rlatib. Qaytarib ko'rasanmi bu texnikani, qaytaraman deb ovora bo'lmagin, bu daraja san uchun mukammal. Tepadan boqadi mani qatorlarim, zabonimni domiga badarg'a bo'ladi so'rasa kambar. Buni holatiga kulib o'tib ketaman, bu punch bermadim hali arzimadi raqib bu tarafga qadamni bosaman deganim sari buni maydalab tashladim endi rosmana taqib qilolmaydi mani yonimda turgani duxteri vektor bu dux so'ziga antonim darajada qaytarib ko'rqani bola mana senga texnika. Vektor harakating qil, bola, qani jadal. Bu motam oldi bayramsan, o'limga, bola, tayyorlan. Ovozingdan yana uyalayotgan bo'lsang, to'g'rila, bola, типа pol tayyorla. Final maniki bo'ladi g'alaba, man qancha asab bilan berdim asar. Diksiya manda bugun asosiy qurol, tezlik mani battle bedimizam. Bu motam oldi bayramsan, o'limga, bola, tayyorlan. Ovozingdan yana uyalayotgan bo'lsang, to'g'rila, bola, типа pol tayyorla. Final maniki bo'ladi g'alaba, man qancha asab bilan berdim asar. Diksiya manda bugun asosiy qurol, tezlik mani battle bedimizam. Repdagi qadamim hayot mamot, bu battle. Qara, 7 yildan beri ichidaman uni, shu sababdan tayinli ijodim qilmadim, lekin qara, ko'plari tan berib ketdi. Man ko'tarildim faqat battle rap zonasida yagona samuray. Zing harakatanada birma bir jarohat oldimda, agar tik turib kelsa ular, raqibga bermadim shans. Bir yildan so'ng yangradi bitta Lutsifer favorit, yig'oldim kerakli massani, o'yladim bemalol yutaman, bu to'planib kelsa bari yo'q. Ilk mag'lubiyat mani kutib oldi Jizzaxda, nabrakadabra tushundim. Hali xatoyim ko'p, tobora ichiga kirdim qalbaki davrani. Battle sohasida ilk kumir, mani hayot nur darajasi qoldirdi lol uni texnikasi. Mana qilganda romuz ustimda ishladim man oldin bilan, so'ng manga berildi flow battlega taklif, qadam bosdim battle zonaga закрыт. Tushunmadim qanday sani manga yetdi aqlingni, kuchsizlar kuchliga sakrida. O'sha flow battle biz hayot ter bilan qurdik Arrangerni, Lutsifer o'shanda kirdi tarixga. Bu o'zim uchun qayta tuzdim darajamni, birma bir yanchib tashladim oldimda kim qiziqmas g'ajidim. 5 yil mobaynida esimda haligacha nohaq final, o'shandan beri alam bu ichimda qaynadi. Sani jigaring nima yubordim face to face da, buni ko'rganda haq даже hayot nur xato qilganini tan olib, videolar chiqqanda u yubordi xat. Shu sabab sani bugun o'ldiraman, bola, san bilan xumorimni qondiraman, man chempion bo'laman, bu isbotim shart emas, murdalarim ichra qoldiraman sani. Bu begona manzil, unda man qora sahifa. Manda bu g'alaba maqsad, porlaydi endi haqiqat. Bu begona manzil, sanga begona daqiqa, sanga mag'lubiyat afzal. Yopamiz eski sahifani, orqalaringda bugun yo'q Fayzi. Tezliging yoqmadi deb qutqargani, qolgan umrini bag'ishlasin aslida vijdon azobin yelkada ko'targani. Yordam berolmaydi family, man udarim ko'tarib yurasan ukam, bu tanaga berganim og'ir jarohat, uni ta'siri bir umr turar ko'karib. Xush kelibsan, bola, mani hududimga, nojo'ya qadam sani kutadi jahannam. Vektor do'rillab rep o'qisang ham sani yosh bola basharani taniydi mahallang. G'alabaga ishonching ozgina bo'lsa, sani g'urur uchun mani qarshimga chiqqani, oxirgi nafasingni chuqurroq ol, bola, keldim g'alabam og'zingga tiqqani. Xush kelibsan, bola, mani hududimga, nojo'ya qadam sani kutadi jahannam. Vektor do'rillab rep o'qisang ham sani yosh bola basharani taniydi mahallang. G'alabaga ishonching ozgina bo'lsa, sani g'urur uchun mani qarshimga chiqqani, oxirgi nafasingni chuqurroq ol, bola, keldim g'alabam og'zingga tiqqani.